Assalomu alaykum. Sizni ekran qarshisida ko'rib turganimdan xursandman. Kanalimga obuna bo'ling va layk bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam "Abg'adul halali ilallohi at-taloqu" deganlar. Mana Imom Abu Dovud rivoyat qilgan Hazrati Umar radhiyallohu anhudan ushbu hadisda Rasulimiz alayhissalotu vassalam Olloh o'zi halol degan narsalarning ichida Olloh o'zi xushlamaydigani mana shu taloq degan. O'zi ruxsat bergan Olloh. Lekin Olloh xushlamaydi. Hayot ekan bu, inson shunga majbur bo'lib qolar ekan, taloq qilishlikka ham to'g'ri kelib qolar ekan. Endi taloq bu ijozat nima uchun erkakka berildi, ayolga bermadi? Oilani barpo qilishlikdagi birinchi ixtiyor ayolda. Agar nikoh qilayotganda ayol rozi emasman desa, nikoh bog'lanmaydi. Erkak qabul qildim degani o'tmaydi. Lekin ayol bag'ishlash kerak, rozi bo'lish kerak turmush qurishga, keyin nikoh bog'lanadi. Ana endi nikoh bog'langandan keyin endi bu nikohni buzish ixtiyori erkakka berildi. Erkak kishigina oilasini nikohini, talog'ini buza oladi. Boshqasi buza olmaydi. Nega bunday qildi? Oila boshlig'i bo'lganligi uchun deb aytishimiz mumkin. Chunki Alloh Qur'oni Karimda "Estaizu billah, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa", erkaklar oila boshlig'i deb marhamat qildi. Lekin asosiy erkaklarga taloqni hukmini berishligi erkak erkak bo'lganligi uchun. Sabrli bo'ladi, fikrli bo'ladi, shoshilmaydi, o'zini ushlaydi. Hadeb bu taloqni ishlatib oilani buzib yubormaydi degan ma'noda erkakka berdi. Agar ayol kishiga taloq ruxsatini berganda, ayol tabiatidan kelib bir kunda 10 marta taloq qilardi. So'kib qo'ysa ham taloq qilaverardi, jahlab chiqsa ham taloq qilaverardi, chunki ayol u besabr. Lekin erkak sabrli. Ammo lekin mana shu erkak sabrli degan narsani bugun unutib qo'yib, ayollar kabi taloq qilayotganlar yo'q emas. Taloqni o'yinchoq qilib yubordi. Esdan chiqarmaslik kerak. Payg'ambarimiz alayhisalom uchta narsa bor dedilar. "Jidduhunna jiddun va hazluhunna jiddun" dedilar. Uchta narsa bor, o'sha uchta narsani jiddiyligi ham jiddiy, hazili ham jiddiy dedi. Buni taloq deb aytdilar. Taloqni hazili ham chinga o'tadi, azizlar. Nikohniki ham shunday. Hazili yo'q bunda. "Man hazillashuvdim" deya olmaydi. Taloqda ham shunday, "Man hazillashuvdim" demaydi. Endi qarang, hozir mana har kuni bizga idoraga bo'lmaganda 3 ta oila bilan murojaat qilib keladi. Endi bitta bahonasi bor. "E domla", deydi, "man jahlim chiqib ketdi. Jahlni ustida qilib, qalbimdan qilmadim. G'azablanib ketdim." Lekin aslida g'azab bilan aytilingan taloq tushmaydi desa ayting. Qachon xursandchilikda odam taloq qiladi? "Jahlim chiqib ketdi, shuning uchun taloq o'tmaydi" deb ayta olmaydiki, xursandchilikda bo'lmaydi taloq, shu g'azabda, jahlda bo'ladi. Gaplashib o'tirib eri xotin juda xursand bo'lib ketib, "Men endi seni taloq qilib yubordim" demaydi hech qachon. Shu har ikki tomon ham g'azab otiga minadi, ana bundan keyin aytiladi. Taloq ruxsat berilgan. O'sha qiyin bo'lganligi uchun agar buni erkak kishi o'ylasa, taloqdi. Taloq nima degani? Taloq degani o'zbekchasiga agar lug'aviy tarjima qilsak, yechish. Tugunni yechishda aytadi arabchasiga. Mana nikohni bog'lanishi uchun aqdun nikoh, nikohni bog'lash. Taloq o'sha nikoh tugunini yechib yuborish. Man sen bilan eri xotinlik tugunini yechib yubordim, xohlaganing bilan yashaver deganida o'zini oilasiga, farzandlarini onasiga bu gapni aytyapti. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam davrlarida mana bir hadisni keltirsam, aytadilarki, Payg'ambarimiz alayhissalom davrlarida bir kishi ayolini birdaniga 3 taloq qilibdi. Bu juda noyob narsa ekan demoqchimanda, endi bizda hozir u odatiy bo'lib ketdi, Alloh bizni kechirsin. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam davrlarida bu birdaniga 3 taloq aytishlik kam bo'lgan. Shunday qilib Rasulullohning oldilariga keldi. Mana bu odam birdaniga xotinini 3 taloq deb yuboribdi dedi. Faqoma Rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'adbana. Rasululloh g'azablanib o'rinlaridan turib ketdilar. Hali gapni eshitdi. G'azablanib o'rnidan turib ketdilarda ularga qarab, "Ayyul'abu bi kitabillahi ta'ala va ana bayna adharikum." Allohning kitobini o'yin qilasizlarmi? Men hali sizlarning ichinglarda turib ha dedilar. Rasululloh gapirmay kirib ketdilar. Mana shu birgina 3 taloqni birdaniga aytib qo'yishlik. Rasulimiz alayhisalom aytayaptilarki, o'yin qilasizlarmi deyaptilar. Avvallari bitta mahallada bitta shunaqa 3 taloq bo'lib qolsa, butun mahalla eshitgan. Hatto vahima bo'lgan, qo'rqilgan. "Ey", deydi, "palonchining uyida, Alloh saqlasin, mana shunaqa bo'lib qopti" degan. Hatto bu lavzni tilga olmagan, yomon gap aytib qo'yibdi deyilib yurgan. Bittasi daraxtni ko'rsatib qancha barg bo'lsa shuncha debdi. Og'ziga kelgan taloqni aytyapti. Taloq nimaligini bilmaydi. Ko'rib odam yo kulishingni bilmaysan, yo yig'lashingni bilmaysan. Shunchalik darajadami? Shunchalik shariat o'yinchoqmi? Yoshlarimizga nima bo'lyapti? Taloq bilan bitta halol bo'lgan insoni haromga aylanadi. Bolalari yetimga aylanadi. Nahotki shuni tushunmaydi? Taloq bilan Allohning arshi larzaga keladi. Mehnatimizni qadrlab obuna bo'ling.